Bundan bir necha yillar oldin butun dunyoni larzaga solgan koronavirus ko'pchilikni sergaklikka chorladi. Aynan u bizga virusli kasalliklar qanchalik xavfli ekanligini anglatdi. Xuddi shunday men aytmoqchi bo'lgan virus ham aynan virusli kasalliklar sirasiga kiradi va 90% holatlarda o'lim bilan yakunlanishi isbotlangan bu Janubiy Afrikada keng tarqalgan Ebola virusidir. Va sezganingizdek bugun jonli efirda yana bir muhim mavzuda gaplashamiz. Virusli kasalliklar, ular qanchalik xavfli, ulardan himoyalanish uchun nimalar qilish kerak? Bugun aynan mana shu mavzularni ekspertlar bilan birgalikda muhokama qilamiz. Assalomu alaykum. Xuddi shunday. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar va biz bilamiz, ota-onalarimiz undan yaxshi bilishadi. Bolaligimizda bir qancha virusli kasalliklarga qarshi emlanamiz, ammo bugungi ota-onalar ba'zan ana shu holatlarni nazardan qochirayotganga o'xshaydi. Hozir esa mavzuga oid lavha bilan dasturimizni boshlaymiz. Marhamat, monitorga yuzlanamiz. 1991 yildan boshlab qator yuqumli kasalliklar bilan kasallanish ko'rsatkichlari, shu jumladan A virusli gepatit bilan kasallanish 4.5 baravarga kamaygan. Buning sababi bolalar uchun vaqtida qilingan vaksinatsiyadir. Bu emlanish jarayoni yuqumli kasalliklar tufayli yosh bolalar orasida, aholi orasida yuqumli kasallikni tarqalib ketishini oldini olish maqsadida, ya'ni profilaktik maqsadida emlash jarayoni oboriladi. Shifokorning aytishicha, insonlarning emlanishi yuqumli kasalliklarni og'ir o'tishini oldini oladi. Emlanmagan odam tez o'sha kasallikka chalinadi, emlangan odam esa u kasallikka chalingan holatda ham u kasallikni yengil o'tkazadi, ya'ni unda o'lim holatlari kuzatilmaydi. Emlangan bolalarning orasida birortasida ham ana shu yuqumli kasalliklarni biz kuzatganimiz yo'q. Ko'plab ota-onalar esa farzandini o'z vaqtida olib bormaydi yoki umuman befarqlik bilan qaraladi. Bu esa farzandlar salomatligiga jiddiy ta'sir etishi mumkin. Lavhani tomosha qildik. Emlash jarayonlari haqida yana birozdan so'ng to'xtalamiz. Hozir esa sizga bir boshqa savol bilan yuzlanmoqchi edim. Hozirgi kunda, hozirgi paytda O'zbekistonda eng ko'p tarqalayotgan va eng xavfli deb hisoblanuvchi viruslar sirasiga qaysilar kiradi? Shularni sanab bera olasizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Do'stlar, ushbu studiyada bugungi muhokama qilinayotgan mavzu o'ta dolzarb. Sababi aholimizni salomatligi birinchi navbatda, demak, butun diqqat e'tiborimiz sog'liqni saqlash tizimida aynan shu aholini sog'lom bo'lishi va uni turli kasalliklardan himoya qilinishiga qaratilgan. Endi siz so'ragan mavzuda so'z yuritar ekanman, demak, yurtimizda ham qandaydir bir xavfli bo'lgan virusli infeksiyalar bugungi kunda qay darajada degan savolni berdingiz. Bu yuqumli kasallikni xavflilik darajasi uni shu insonga kasallik chaqirgandan keyin davom etadigan va og'irlik darajasiga qarab belgilanadi. Har qanday virusli infeksiyada, demak, kasallik agar o'z vaqtida e'tibor qilinmasa, o'z vaqtida davo choralari boshlanmasa, u og'ir kechishi mumkin. Endi o'ta og'ir kechayotgan yuqumli kasalliklarda mana boshimizdan o'tkazgan koronavirus pandemiyasi davrida ko'rdik, barchamiz guvohi bo'ldik. Sababi noma'lum bo'lgan virusli tabiati bizga noma'lum bo'lgan va uni yuqish yo'llari va kasallik chaqirish belgilari va uni davolash jarayonlari bizga dastlabki paytda noma'lum bo'lgan paytlarida, demak, aynan shu koronavirus infeksiyasi bizning yurtimizda ham o'ta shu yuqori darajadagi xavfli holatlarni yuzaga keltirdi. Endi bugungi kunga kelib esa O'zbekiston Respublikasida ko'rilgan chora-tadbirlar va orttirilgan tajriba asosan bu yerda rol o'ynadi. Orttirilgan tajribani evaziga biz ushbu infeksiyani jilov olishga erishdik. Ya'ni bugungi kunda ham bu koronavirus infeksiyasi qayd etilyapti, biroq uni og'irlik darajasi avvalgi darajada emas. Shu sababli ham buni bugungi kunda o'ta yuqori xavfga ega bo'lgan infeksiyalar infeksiya deb atashimiz unchalik to'g'ri bo'lmaydi. Rahmat. Ustamaga rahmat. Yana mulohazalarni, fikrlarni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Sarvar, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Studiyamizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Siz ham xorijiy davlatlarda ko'p bo'lasiz va tabiiyki
Biz bevosita sizga shunday savol beramiz. Xorijiy tajribada emlash qaysi yoshdan boshlanadi? Biz bilan solishtirganda ularda tafovutlar bormi? Umuman emlash nima uchun kerak o'zi? Emlash jarayonlarini o'zi aslida olganda ja u qadar chuqur o'rganganim yo'q hali, ammo o'zimni hayotimdan kelib chiqib aytaman. Bir nafar farzandim bor, 4 yoshga kiryapti, lekin Andijon, Toshkent bo'lib qatnab ishlab emlash jarayonlariga biroz beparvo bo'lganmiz. Keyin tushunganmizki, odamlardan eshitganmizki, o'zi ko'pchilik hozir emlatmayapti farzandini, ko'p vaksinalarni qabul qilmayapti. Ko'nglimiz xotirjam bo'lgan va mana qizim ayni noyabr oyida 4 yoshga kirsa, shu yillar davomida 10 martadan ortiq shifoxonada davolatdik-da. Tez shamollaydi, yo'talib qoladi, burni oqib qoladi, gripp bo'lib qoladi, qanaqadir bezovtagarchiliklar juda ko'p bo'ldi va o'zi aytishadi-yu, katta farzand tajriba uchun tug'iladi deb. Keyingi farzandlarimizda niyat qilib qo'ydik, emlash jarayonlarining har birini o'z o'rnida vaqtida olishga. Chunki mendan keyingi ukam ham farzand ulg'aytiryapti, hali 1 yoshga kirgani yo'q, lekin hali burnini oqqanini ko'rganim yo'q-da. Biror marta. Chunki onasi emlashga juda jiddiy qaraydi, o'z vaqtida, o'z o'rnida poliklinikaga olib borib hammasini qabul qilishadi. Shu ma'noda tushunsa bo'ladi, emlash nafaqat bolalar, balki yosh katta insonlarning hayotida ham ijobiy ta'sirini o'tkazadigan jarayon. Shaxsan qiyinchiliklarni yengillashtiradi demoqchiman. Tushunarli. Rahmat. Shahnoz opa, navbatdagi savolimiz sizga edi. Ya'ni virusli kasalliklarga chalinmaslik uchun, yo'liqmaslik uchun qanday gigiyenik qoidalarga rioya qilish kerak birinchi navbatda inson? Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Demak, o'sha yuqumli kasalliklar deymiz, o'sha virusli turdi infeksiyalar deymiz, bularga chaqilmaslik uchun albatta birinchi navbatda sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilish kerak deyiladi. Shunaqa narsaki, bu viruslar ko'zga ko'rinmaydigan kichkina hayot deylu, kichkina mavjudot. Bular sekin havoda muallaq turgandan keyin ma'lum vaqtdan keyin yuza qismga o'tiradi. Ya'ni yuza qismga o'tirgandan keyin albatta u saqlanib qoladi. O'sha uchun kulli ayollar uchun aytiladi, kulli uyda tozalov ishlari deymiz. O'sha namlab, namlatda bilan artishni o'zi shu narsa viruslarni yuza qismdan yo'q qilishga, mexanik turda yo'q qilishga yordam beradi. Yoki oddiy uyni ozoda, sarishta har kuni namlab, shamollatib turishni o'zi ham bu viruslardan xolis bo'lishimizga yordam beradi. Shu bilan bir qatorda bizda DPMlar deymiz, davolash muassasalari deymiz, bog'cha maktablarimiz bor. Bular jamoat joylari deymiz, ya'ni bu yerlarda ko'p aholi uchraydi, ya'ni jipsi bo'lib yashaydigan aholi joylari. Bularda ham, demak, har kungi o'sha tozalash ishlarini o'tkazishadi, kunlik tozalash ishlarini o'tkazishadi, zararsizlantirish ishlarini o'tkazishadi. Albatta, bu narsalar o'sha viruslardan xoli bo'lish yoki viruslardan o'zini saqlash uchun juda ham katta yordam beradi. Undan keyingi narsalar esa albatta antiseptiklar deymiz, bu juda ham hozir urf bo'lgan. Antiseptiklar o'sha qo'lni tozalab, ko'cha kuyda yurganda qo'lni artib yurish yoki namlatdalar deymiz, vlažni salfetkalar deymiz, ana shulardan foydalanish ham ancha yordam beradi bulardan xalos bo'lish uchun. Va antisept deganingizga hozir xayolimga keldi. Nafosat, bilasizmi, aynan koronavirus davrida o'zimiz ham ko'cha-ko'yda boshqalar ham bir kunda bir necha marotabalab antiseptik vositalardan foydalanishardi, qo'llarini tez-tez yuvishardi. Sarvar, siz ham sezyapsizmi, koronavirus xavfi o'tgandan keyin mana shunday amaliyotlar yana to'xtab qolgandek, yana mana shunday elementar qoidalarga odamlar rioya qilmayotgandek nazarimizda. Virusli kasalliklarning avj olishi shamol bilan, qanaqadir suv bilan, tabiatni boshqa bir qismlari bilan bog'liq emas deb tushunamanda. Birinchi galda ularning tarqalishi, odamdan odamga o'tishi biz kabi tirik jonzotlar, odamlarni o'ziga bog'liq bo'lib turibdi. Men avvalgi OITS bilan bog'liq mavzuda gap ketgan payt aytgan edim, tishidagi qonashga e'tibor bermagan amma non chayna jiyaniga bergani uchun jiyaniga OITS yuqtirgani haqidagi mavzuni ko'targan edim. Va bugun hozir kelyotib yo'lda o'yladim va stomatolog bilan gaplashdimda, Javlon aka, O'zbekistonda taxminan qancha odamni tishi qonaydi deb savol berdim. 70-75% atrofida odamlar endi gigiyenik nuqtai nazardan tishlarini salomatligiga e'tiborli emas. Har kuni ertalab kechqurun yuvish degan masalalar ayrim xonadonlarda ancha uzoqdan o'tib ketadi-da. Va mana shu jarayonda tishning qonashiga e'tibor bermasdan uydagi tish kovlagichlardan jamoaviy foydalanish juda ham ba'zi joylarda kattalar cho'ntagiga solib qo'yarkanda olib ishlatib turib, kimdir navarasi so'rasa, darrov o'sha yerda o'zida hal qilib qolar ekanda e'tibor berdim ba'zi joylarda. Undan tashqari u otasini o'g'li, ha bu mani otam ko'dib turib, gigiyenik vositalardan o'rtada foydalanish.
ya'ni soch-soqol ustaralari. Bu ham o'ta qo'pol ravishda ommalashayotgan, ommalashib kelgan narsa. Otam kudib, o'g'lim kudib beparvo bo'lish. Undan tashqari yuza yaralari bo'lganda yoki yuza jarohatlari bo'lganda boshqalardan qon o'tib qolish jarayonlariga beparvo bo'lish. Men bitta usta bilan gaplashdimda, nimanidir ko'taraman degan mix kirgan. Boshqasi kelib yordam bermoqchi bo'lib, u ham xuddi shunaqa bo'lganda. Endi bu jarayonda qonli almashinuv qanaqa kechadi degan savolga ham javob bor. Bu o'rinlarda beparvo bo'lish. Undan tashqari tog'a amakilar juda ham yaxshi bilishadi, jiyanlariga husn buzar siqtirishadi. Yuzidan, orqasidan, qo'lida u bu joyda yiringli jarayonlar kechayotgan bo'lsa, bunda ham tabiiyki qon bilan munosabat qilishga to'g'ri keladi. Va bolada hech kim kafolat bermaydi, qo'lida aytaylik u bu joyda yuza jarohatlari yo'q deb. Hozir aytayotgan gaplarim kim uchundir oddiy kulguliday tuyulishi mumkin aslida. Lekin amma jiyaniga OIDS yuqtirganini tishi orqali yuqtirganini inobatga oladigan bo'lsak, aslida bu jarayonlarga shunchaki kulib qarab bo'lmaydi. Uyda qo'l kesib olinishi, boshqa insonlar bilan muloqotda bo'lgan paytda qon almashinuv bilan bog'liq jarayonlar nafaqat hozir endi tibbiyotda juda jiddiy qaralyapti bu narsaga, hamma narsani ko'zingiz oldida ochib ishlatishadi. Stomatologiyada ozgina muammoroq bo'lib turibdi. Ayrim steril idishlardan noto'g'ri foydalanish oqibatida, lekin uylardan, oddiy xonadonlardan, oddiy munosabatlardan to'g'rilashni boshlasak, keyinchalik o'zimizda bu ko'lam kengayib ketmaydi deb o'ylayman va yana bitta narsaga to'xtalib o'tmoqchiman. Hech kim birovda virusli kasallik bor yoki yo'q deb kafolat bera olmaydi. Shuning uchun men sog'lomman deb yurish yoki men kasalman deb shubhalanib yashashga hojat yo'q. Qon topshirsa hamma narsa ayonlashadi, o'zini ham hadigi tushunadi. Aytmoqchisizki, xulosa qilib aytganda, gigiyenik qoidalarga rioya qilish kerak. O'zini tanasida bo'layotgan bir yaralarga yoki bir qandaydir kasalliklarga bee'tibor bo'lmaslik kerak. Shundagina turli bir kasalliklarni yuqtirib olish, paydo qilib olish ehtimoli yana ham kamayadi. Bilasizmi, hozir hattoki qo'lini kesib olsa yoki jiddiyroq jarohat bo'lsa, uyi o'zida bog'lov qiladiganlar bor-da. Bintini ko'rsangiz, rahmingiz kelib ketadi anov bintga bir necha bor ishlatilganidan-da. Uyda bir necha yillar turgan bint demoqchisiz. Shu jarayonlarga ham e'tiborli bo'lish kerak, chunki ertaga kim bilandir baribir ham jinsiy, ham hayotiy nuqtai nazardan kontakt o'rnatamiz, xohlaymizmi yo'qmi? Va bugun OIDS bilan bog'liq tahlillarga qarasak, 80% jinsiy munosabatlardan yo'qiyapti. Endi bu o'zi alohida masala. Tushunarli, katta rahmat. Rahmat. Endi bevosita gepatit bo'yicha savollarga o'tsak, gepatit C haqida ko'p eshitamiz. Butun dunyoda ham, o'zimizda ham, umuman o'zimizda bu kasallik bilan kasallanganlar bormi va shunday ma'lumotga ko'zimiz tushdi, gepatit C jigar sirrozini olib keladi. A jigar sirrozi keyin saratonni olib keladi. Shunday bog'liqlik tez bo'lib ketadimi yoki odam o'zida sezadimi? Qanday jarayonlar o'zi gepatit C haqida gapirib bering. Ularni oldini olish uchun nimalar qilyapmiz, yana nimalar qilish kerak? Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Bugungi mavzuni tanlaganingiz juda zo'r, dolzarb mavzu bo'pti. Eshitib xursand bo'ldim. Vaksinatsiya, gepatitlar. Hozirgi kunda oldingi yillarga nisbatan biroz kamaygan, lekin uchrab turibdi. Bunga davlatimiz tomonidan ham ko'p e'tibor qaratilib, mablag'lar ajratilib, tekinga tarqatilyapti. Skrining tekshiruvlari o'tkazilib, chekka regionlarga ham borib o'tkazilib, gepatit B, C larga dori darmonlar tarqatilyapti. Bu ancha aholi ichida gepatit C davolashlarni vaqtida aniqlab, yo'lga qo'yib, jigar sirroziga yetganingizda o'tishini oldini olib, oldini olish uchun qaratilgan chora-tadbirlar. Shunga gepatit C qachonki jigar sirroziga o'tib ketadi. Hozir do'stimiz aytganlaridek, befarq bo'lsa sog'lig'iga, u jigar sirroziga o'tib ketadi. Gepatit C ni o'zi qachon aniqlasa bo'ladi? Gepatit C agarda kontaktda bo'lsa, misol uchun bu parenteral yuqadigan, ya'ni teri butunligi yoki qon quyilishi natijasida yuqishi mumkin. Stomatologiyadan jinsiy aloqa orqali yuqish ehtimoli bor.
operatsion jarayonlarda agarda yaxshi sterilizatsiya qilinmagan asbob-uskunalardan yuqtirib olish ehtimoli bor. Va uni vaqtida davolanmasa aytganingizdek jigar siroziga aylanib ketishi mumkin. Albatta. Yuqqandan keyin 3 oy ichida qonda aniqlab bo'lmaydi. Chunki hali antitelalar ajralib chiqmaydi. 3 oy ichida keyin antitelalar ajralib chiqishi boshlaydi. Bu antitelalar xuddi xalq tilida aytganda chegarachilar. Organizmga tushgandan keyin shu chegarachilar yo'lini to'sadigan immunitet tizimimiz. Natijada bu 3 oydan keyin IFA tekshiruvida namoyon bo'lishi boshlaydi. Tushunarli. Katta rahmat ma'lumotlar uchun. Biz muhokamalarni yana birozdan so'ng davom ettiramiz. Bizdan uzoqlashmang. Qisqa tanaffusdan so'ng jonli efirga yana qaytamiz. Ungacha esa siz mavzu yuzasidan savol va takliflaringizni RTV minbari bot manziliga yuborishingiz mumkin. Gepatit C virusi insonlar uchun qay darajada xavfli? Bu kasallikning davosi bormi yoki aksincha? Mamlakatimizda virusli kasalliklarga qarshi kurashish borasida qanday yechimlar qilinmoqda? Shu kabi savollarga qisqa tanaffusdan so'ng javob izlaymiz. Bolasini yoshligidan emlash jarayonlariga olib bormayotgan onalarni kelajakda nimalar kutmoqda? COVID-19 virusologiyada qanday asoratlar qoldirdi? Jahonda bugun virusli kasalliklarning tarqalishiga kim sababchi? Shu kabi muhokamalarni Renaissance minbarida jonli efirda kuzatishing. Biz muhokamalarni davom ettiramiz. Siz ham jonli efirda ekspertlardan javob olishingiz mumkin. RTV minbar bot manziliga savollaringizni, takliflaringizni yuboring. Va tanaffusdan avval biz virusli, ya'ni o'sha jigar sirozi haqida ham gaplashdik. Siz Hindiston mamlakatida ko'p bo'lasiz. Bir necha bor aynan tibbiyot turizmi bo'yicha ham safarlaringiz bo'ldi va u yerda yurtdoshlarimiz bilan yoki boshqa mamlakatlardan kelgan bemorlar bilan suhbatlashdingizmi? Ya'ni jigar siroziga chalinishgacha ular qanday bosqichlardan o'tishgan, bunga nimalar sabab bo'lgan? Ilgari kuzatganlarim bo'yicha bo'g'imlar almashtirish, suyak yemirilishi bilan bog'liq jarayonlarni bartaraf etish, onkologiya, jigar kasalliklari, sirroz va rak kasalligi, undan tashqari yana ayrim toifa kasalliklardan qutulish uchun borishgan, lekin hozir kuzatuvlar bo'yicha buyrak transplantatsiyasi. Hozir O'zbekistonda buyrak transplantatsiyasi bo'g'imlar almashtirish jarayonlari ko'ngildagidek, lekin onkologik kasalliklar va jigar kasalliklariga to'xtaladigan bo'lsak, aynan gepatit B, C, D viruslari bilan bog'liq holatlarni tahlil qildim. O'zbekistonda gepatit B ni yuqtirib olish xavfi kundan-kun ortib borayotganini hindistonlik shifokorlar yashirib o'tirmayapti va u yerga jigar transplantatsiyasi uchun borayotgan insonlarning aksariyatida gepatit B bo'lgan, keyin uni yoniga D qo'shilib yo rakka aylanib ketgan, yo sirrozga aylanib ketgan va ayni mana shu bemorlar bilan gaplashganda B ni yuqtirib olgan edim, bilar edim, lekin o'zimning hayotimga, sog'lig'imga beparvo bo'ldim. Vaqt o'tdi, baribir mana $35,000 sarflashga to'g'ri kelyapti. Lekin ana shu paytda arzimagan summa evaziga salomatligimni qayta tiklasam bo'lardi degan afsuslarni eshityapman. Shifokorlardan ham xuddi shunaqa. Donor bilan bog'liq muammo yo'q. Bizda mehribonchilik ortig'i bilan. Lekin aynan kasallikni o'tkizib yuborib borish oqibatida bir necha karra ko'proq xarajat qilinishiga va u joyda ko'proq qolinishiga sabab bo'lyapti. Va aynan virusli kasalliklar bilan bog'liq munosabatlar haqida gap ketganda hamyurtlarimizga murojaat qilib hozir aytgan bo'lar edim. Har qanday turdagi virusli kasalliklar aniqlandimi, o'z vaqtida salomatligingizga bee'tibor bo'lmasdan shifokor nazorati ostida qabul qiling dori-darmonlarni. Ba'zilar bor bakteriologik kasallikka chalinsa, virusga dori ichib yotadi, virusga chalinsa bakteriyaga o'zi bilgancha uyini dorixonaga aylantirib olganda, mana yaqinda Samarqandda bir bugun mana olamdan o'tdi, biz teng adashmasam yigit COVID-19 asoratidan olamdan o'tdi-da. Shu nuqtai nazardan haligacha xavf bor. Virusli kasalliklardan aziyat chekmaslik uchun uyingizni o'zingiz dorixonaga aylantirib olmang degan bo'lardim va virusli kasalliklar aniqlanganidan keyin o'zingizni hayotingiz va o'zgalar hayotini himoyalagan holatda boring shifokorga, qabuliga yoziling. Meni bir nechta tanishlarim bor, gepatit B aniqlangan, lekin hozir qonidan B chiqmaydi.
Ular sog'lom hayotga qisman ma'noda qaytgan. Vaqtida davolanish amaliyotlarini olishgani uchun. Ha, mana markaziy studiyaga pul kerak, yordam kerak, transplantatsiya uchun deb murojaat qiladigan insonlar 80% gepatit B bilan kasallangan bemorlar. Shuning uchun bu jarayonlarni shunchaki panja ortidan qarab o'tkazib bo'lmaydi. Tushunarli, rahmat ma'lumotlar uchun, fikrlar uchun va rahmat. Bizda hozir yurtdoshlarimizdan olingan Vox Pop bor. Avval shuni ko'ramiz, keyin muhokamalarni davom ettiramiz. Marhamat. Turlariyu nomlari o'zgacha bo'lgan. Ko'rinishiniku ahamiyati, shuniku ahamiyati yo'q. Sababi yashirin holda ham zarar yetkaza oladigan viruslar haqida gap ketganda xayolingizga COVID-19 pandemiyasi kelishi aniq. Undan himoyalanish uchun esa mana bunday niqoblarning o'zi yetarli bo'lgandir. Ammo uni yuqtirib olmaslik uchunchi? Xo'sh, yurtdoshlarimizning bu boradagi fikrlari qanday? Virus yuqtirib olganmisiz yoki yuqtirib olgan tanishlaringiz bormi? Virus bo'lganman. Amerika Qo'shma Shtatlarida. Yuqtirib olgan, anaqa bitta kasalga qaragan qizim, shunga yordam berganman, to'g'risini aytsam. Shu COVID yuqtirib olgan. O'zim ukam. Koronavirusmi, o'zim bilganman? Virus yuqtirib olganmiz-da, COVID payt. Eng yomon asorat qoldirgani qaysi bo'lgan sizda? Har zamonda faqat birnim ko'proq oqib turadi. Endi virus virusda endi baribir. Asoratlari yomon o'tadi virusda ham. Har qanday virusga ham qarshi kurashish kerak. Har kim o'zini organizmiga bog'liq bo'lsa kerak, sport bilan shug'ullangan uchun mushti o'sib ketgandir. Qulog'i eshitmay qolgan, yoshi kattaroq ayol eshitishdi. Nasib bo'lgan. Tak boshqa ya, xotirasi ozgina yaxshi o'sha ishlamaydi. Suyaga ta'sir qilgan, mana to'qmalar bo'ladi-yu. Shatga bo'ldi. Ayoq mo'raydi, jigar gazalar qilgan. Davlina. Asorati yomon bo'lgan, o'sha oilaviy yuqtirib olganmiz. Oilaviy, keyin karantinga naqa qilingan. Viruslardan o'zi qanday himoyalanasiz? Hamma vaqt o'sha vaqtlarda maskada yurganman, vaksinalar olganman. O'zimni himoyalay bilganman, antiseptiklar bilan. Tozalik e'tibor berish kerak. Xatlardan yo'qdan ehtiyot qilganmiz. Toza yursa, sog'ligini yaxshi ushlaydi. Shu hamma gap tozalikda-da. Shamollamaslikka harakat qilish kerak-da. Yurtdoshlarimizning fikrini tomosha qildik. Shu o'rinda bundan biroz avval bo'lgan muhokamalardan kelib chiqib Rustam aka, uzoq yillik tajribali inson bo'lganingiz uchun yana bir savol bermoqchiman. Haqiqatda bizning yurtimizda, balki boshqa mamlakatlarda ham shundaydir, bunisi menga noma'lum, lekin aynan bizning yurtimizda shunday insonlar ko'p topiladiki, ya'ni yotib qolmaguncha, ko'rpa to'shak qilib qolmaguncha shifokor qabuliga borishmaydi. Mana shunday insonlarga nima degan bo'lardingiz? Albatta, hozirgi ko'rsatilgan lavhalar shu narsani bildiryaptiki, ko'pchilik xalqimiz, aholimiz baribir shu kasallikni to shifokorga murojaat qilish darajasiga yetib borgunga qadar o'zicha davolaydi. Hozirgina Sarvar aka ham aytdi, ya'ni uyini kerak, nokerak dorilar bilan to'ldirib yuborgan xonadonlarimiz ham shuncha topiladi va bu bepisandlik albatta o'sha og'ir ahvollarga olib keladi. Endi kasallikni yashirsang, istmasa oshkor qiladigan maqol bekarga emas. Ya'ni siz kasalmasman deb shuncha yashirganingiz bilan u o'zini shu organizmingizdagi zararli oqibatini baribir namoyon qiladi. Qaysidir kun kelib va eng yomoni bizdagi shu bugungi ko'tarilgan mavzudagi virusli gepatitlarni og'ir holatgacha o'zini bildirmaslik tabiatidan bor. Ularni o'sha virusni o'zining tabiati shundan iborat. Ya'ni kasallik yuqtirgan organizmda yaqqol kasallik belgilari bo'lmasligi mumkin. Qachonki shu oxirgi darajasiga yetib borgandan keyin shundagina shu jigarda to'liq faoliyati buzilgandagina namoyon bo'lishi bu oxir oqibat hozirga keltirilgan misollarga sabab bo'ladi. Tushunarli, katta rahmat ma'lumotlar uchun. Rahmat. Yana bir spikerimiz bor, ularga yuzlanmoqchiman. Xush kelibsiz. Virusli kasalliklar haqida gapirganda odatda bilamiz, davlat tomonidan ham ularga bepul dori-darmonlar tarqatiladi. Xo'sh, ana shu kasalliklarni qatorlarini sanay olasizmi? Ya'ni ularga qanday dorilar beriladi? Qancha vaqtda beriladi? Ular rostdan bepulmi, yo'qmi? Aytishimiz mumkinki, o'zi aslida aynan virusli kasalliklar bilan kasallangan yurtdoshlarimiz davlat tomonidan barchasi bepul tarzda davolanadi. Aytishimiz mumkin, hozir gepatit C, B turlari haqida gap bordi va ayni so'nggi yillarda
butun respublikamizda gepatit B va C turlarini aniqlash bo'yicha bepul skrining ishlari amalga oshirilmoqda. Hozirga qadar aynan ba'zi fuqarolarimiz bilmasliklari mumkin, ular o'zlariga o'sha yondosh bo'lgan oilaviy poliklinikalarga tashrif buyurib, bepul tarzda o'z salomatliklarini qanaqa darajadagini bilishi mumkin. Agar ushbu fuqarolarimizda gepatit B yoki C turlari aniqlanadigan bo'lsa, aynan o'sha kasallikni turiga va qanaqa holatda u kasallik, qaysi bosqichiga o'tdi va shunga qarab shifokorlar tomonidan yo'llanma beriladi va bepul tarzda hozir gepatit C kasalligini davolash bo'yicha bepul dori-darmonlar tarqatilmoqda. Aytishimiz mumkin, undan tashqari kasallikni albatta davolashdan ko'ra uni oldini olish afzalroq hisoblanadi. Aynan shu maqsadda davlatimizda 13 xil yuqumli kasallikka qarshi bepul emlashlar amalga oshiriladi. Bola tug'ilganidan boshlab to u voyaga yetgunga qadar. Undan tashqari epidemiologik ko'rsatma asosida ham o'sha virusli gepatit A kasalligiga qarshi o'sha emlash ishlari albatta emlash kalendariga kiritilmagan va bu jarayonda aynan Toshkent shahar misolida aytadigan bo'lsak, o'tgan yilning o'zida Toshkent shahar hokimligi bilan birgalikda olib borilgan ishlar davomida ijtimoiy himoyaga muhtoj oila farzandlarini mana shu kasallikka qarshi emlash va kasallikni Toshkent shahrida tarqalib ketishini oldini olish maqsadida 14 mingdan ziyod bolalar bepul tarzda emlandi. Va so'zingizning davomi sifatida bir savol bermoqchi edim. Ya'ni botimizga RTV minbari bot manziliga yurtdoshlarimiz tomonidan yuborilgan savollardan biri Shavkat va Asila ismli yurtdoshimiz. Assalomu alaykum. Savolim bor edi. 2 nafar farzandim bor. Oilaviy sharoitim og'irroq. Sarg'aymaga qarshi emlashni olishga sharoitim ko'tarmaydi. Shu borada davlat tomonidan qanday yordam olsam bo'ladi degan savol berdi. Ya'ni sarg' kasal shu gepatitni aytmoqchilarmiz. Javob bera olamizmi? Albatta, xalqimizni orasida gepatit virusi gepatit A'ni ikkinchi nomi sarg' kasalligi deb ham nomlanadi. Hozirgi fuqaromiz murojaati esa mana hozirgina ukamiz aytdilar. Demak, shunday holatlarda, ya'ni moddiy qiyinchiliklar bo'ladigan bo'lsa, joylardagi shu tuman hokimliklari tomonidan ajratilgan vaksinalar hisobidan emlanishi mumkin. Shunda agar tabir joiz bo'ladigan bo'lsa, shu sotib olingan vaksinalar hisobidan emlanishga murojaat qiladigan bo'lsa, shu vaksinalarni olib kelinishi bilan ularni emlashga jalb qilinadi. Bular demak tuman hokimligiga murojaat qilishlari kerak. Tuman sanitariya yuqorida ta'kidlab o'tdimi? Aynan xuddi mana shu kabi ijtimoiy himoyaga muhtoj oila farzandlari. Chunki ular o'sha oilaviy poliklinikalarda ro'yxat shakllantiriladi. Chunki oilaviy poliklinikalar o'zining hududidagi aholini qanaqa sharoitda yashayapti, ijtimoiy himoyaga muhtojmi, albatta ro'yxat tuzilgan holda bemalol o'zlarini o'sha yondosh bo'lgan oilaviy poliklinikaga murojaat qiladilar. Albatta shu tarzda bepul emlanish o'tkazish mumkin. Tushunarli, rahmat. Bizda yana bir savol bor yurtdoshlarimiz tomonidan yuborilgan audio savol eshitamiz. Koronavirus pandemiyasidan keyin hozir ham bu virusga qarshi emlash ishlari olib borilmoqdami? Ko'pchilik mutaxassislar bu kasallikni ham gripp singari doimiy aylanib yuruvchi virus deyishgandi. Bu gaplar qay darajada to'g'ri? Nega javobni sizdan eshitsak bo'ladimi? Koronavirus 2020-yilda keng tarqalildi. Butun pandemiyaga, butun yer shariga tarqalindi. O'shanda rejali vaksinatsiyalar bajarilganligi sababli buni to'xtatilishga va kamayishga harakat qilin imkonidan chiqildi. Mana hozir bor, uchrab turibdi, lekin sezilarli darajada emas. Xavfi u qadar yuqori emas, ya'ni yuqorida aytilgandek tajribalar asqotyapti demoq. Agar ruxsat bersanglar, men ozgina to'ldirmoqchiman. Albatta, bu vaksinalarni boshqa davlatlarda ishlab chiqiladi va u davlatlardan O'zbekiston davlatiga olib kelish, uni joylarga yetkazish, ya'ni iste'molchigacha yetkazish vazifasi bizni soha xodimlarini xizmat vazifasiga kiradi va bu bugungi kunda, demak, oxirgi shu tarqalayotgan shtammlariga sezgir bo'lgan vaksinalarni sotib olib O'zbekistonga olib kelish ishlari ham rejali tarzda amalga oshirilyapti va bugungi kunda ushbu koronavirusga qarshi oxirgi ishlab chiqilgan vaksinalar O'zbekistonda mavjud. Endi boyagi audio murojaatdagi nimaga keladigan bo'lsak, savolga qancha vaqtda emlanish kerak? Ya'ni oxirgi emlashni olgandan 12 oydan o'tgan bo'lsa, ya'ni 1 yil muddat o'tgan bo'lsa, u albatta emlanish kerakligi ko'rsatilgan. Sababi vaksinani ta'sir
davomiyligi bir yilga yetadi. Bir yildan keyin baribir qayta emlanish kerak. Shu sababli ham bugungi kunda shu emlash ishlari davom ettirilishi kerak. Rahmat. Ona va bola sog'lig'i haqida savol bermoqchiman. Onadan bolaga gepatit, ya'ni virusli kasalliklar o'tmasligi uchun bugun mamlakatimizda aniq amaliy ishlar qilinyaptimi va vaksinalashni aytib o'tdilar yuqorida emlashni, ya'ni viloyatlarda ham, hududlarda ham, chekka qishloqlarda ham ana shu ishlar amalda bo'lyaptimi o'zi? Chunki odamlar savol berishi mumkin. Men poliklinikada qila olamanmi yoki faqat Toshkent misolida aytyapmizmi yoki shaharlar misolidami? Ha, shaharlar markazlari misolidami? Yo'q, nega endi bizda sanpin, ya'ni sanitariya qoida me'yorlari bor. Ishlab chiqilgan byurolarimiz bor. Bu O'zbekiston hududida, ya'ni O'zbekiston territoriyasi barcha davolash profilaktika muassasalariga taalluqli qonun qoidalar ishlab chiqarilgan. Demak, homilador ayollar albatta ular ro'yxatda turgandan keyin ularni doimiy ravishda kuzatishadi. Albatta o'sha gepatit B, C borligi yoki tashuvchanligi yoki surunkali qismdami o'tganligi hammasi nazoratga olinadi. Bularda agar aniqlangan holatda ularda o'sha profilaktik epidemik chora tadbirlar o'tkaziladi. Bu ayol homilagisi anaqa oxirigacha kuzatiladi. Tug'ruq paytida ham kuzatiladi. Farzandga yuqmasligi uchun ham hamma barcha chora tadbirlar tashkil qilinadi. O'sha tug'ruqxonada hamma narsa bu oldindan byurolarimizda yozilgan, ya'ni sanitariya qoida me'yorlarimizda hammasi ko'rsatib o'tilgan. O'zbekiston hududida qatti bo'lishdan qat'iy nazar bu narsada qanaqa qiladi? Amal qiladi, ya'ni barcha sharoitlar bor. Albatta, hamma sharoitlar yetarli, hamma sharoitlar qilingan, albatta buni nazorat ham qilinadi. Tushunarli. Bizda yana bir savol bor, ushbu savolni esa sun'iy intellekt taqdim etadi. Marhamat. Bugungi kunda ekologik barqarorlik buzilishi natijasida yosh bolalar va kattalar orasida qanday virusli kasalliklarning tarqalishi avj oldi? Bunga qarshi qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Ushbu savolning javobini kimdan eshitishimiz mumkin? Marhamat. Marhamat. Agar ruxsat bersangizlar, oxirgi paytda, demak, butun dunyoda bo'lgani kabi O'zbekiston Respublikasida ham qizamiq kasalligini avj olishini kuzatdik va bugungi kunda shu davom etyapti. Aynan hozirga berilgan savolni shunga mosligi shundan iboratki, qizamiq kasalligi bilan har qanday yoshdagi o'zida o'sha immunitet taranligi yoki immunitet darajasi past bo'lgan fuqarolarimiz kasallanishi mumkin. Avval emlangan bo'lsa-da, ya'ni o'sha qarshilik pasaygan yillar davomida pasaygandan keyin ushbu kasallikka moyillik ortib boradi. Va xuddi shuningdek, bugungi kundagi shu emlash ishlarini qo'shimcha olib borilishi ushbu kasallikni pasaytirishni asosiy tadbiri hisoblanadi. Tushunarli. Boyagi Sarvar bey aytgandek, shu emlashga ishonchsizlik bilan qarash yoki bepisandlik bilan qarash, bular hammasi shu kasalliklarni ma'lum vaqtda keskin ortib ketishiga olib keladi. Tushunarli. Hozir bizda reklama, ruxsat bersangiz va reklamadan so'ng muhokamalarni davom ettiramiz. Ko'rsatuvning navbatdagi qismida siz o'z savollaringizni botimizga jo'natib, mutaxassislardan javob olishingiz mumkin. Virusologiya sohasidagi bugungi yutuqlar qanday? Gepatit C virusi qoldiradigan asoratlar qanday? Bu kabi savollar jonli efirda ko'rsatuvning xulosaviy qismida virusli kasalliklarni aniqlashda xorij tajribasini bilib olsangiz bo'ladi. Xo'sh, navbatdagi qism uchun sun'iy intellekt qanday savollar berdi? Renessans minbari talk show'sini jonli efirda kuzating. Qisqa tanaffusdan so'ng biz yana jonli efirdamiz. Siz ham mavzu yuzasidan o'z savollaringizni, takliflaringizni va fikrlaringizni RTV minbari bot manziliga yuborishingiz mumkin. Ushbu savollarga esa jonli efirda javob olishga harakat qilamiz. Biz davom ettiramiz muhokamalarni. Jasur, bilasizmi, biz gepatit A, B, C umuman olganda sariq kasalliklari haqida gaplashdik va buni ko'pchilik oddiy qabul qiladi va biladi, davolanadi vaqtida. Lekin qizamiq bor, suv chechak bor. Siz ham yoshligingizda bo'lgan bo'lsangiz kerak. Hozir mutaxassislar bilan gaplashib turib uning asoratlarini eshitib, to'g'risi yoqa ushladim, chunki har birimiz emas, biz odatda onalar zelyonka deydi, oddiy xalq tilida aytganda ana shuni, suv chechakni shu bilan davolaymiz, umuman olganda uyda davolaymiz. Mutaxassis javob bersalar, qizamiq dedingiz, bir qancha xavfli kasalliklarni olib keladi va suv chechakni ham aytdingiz. Yurtdoshlarimizga shunday murojaat qiling, ya'ni biz ana shu kasalliklarni endi uyda davolashni kamaytirib, vaqtida vaksinani olib, vaqtida bolalarimizni sog'lom hayotga qaytarishni. Marhamat. Albatta. To'g'ri savol berdingiz. Mana Rustam aka ham aytganlaridek, qizamiq keng tarqaldi o'tgan yili. Shunda ayrim xonadon egalari,
fuqarolarimiz o'z bolalarini shifokorga olib chiqishdan qo'rqdimi yoki o'zimiz yoshligimizda o'tkazganmiz, oson davolanib bo'ladi deb o'ylashdimi? Uy sharoitida davolashib ko'rishgan. Shunaqa ayanchli holatlar ham uchradi bizda. Uy sharoitida noto'g'ri davolanishi natijasida qizamiq oqibati, ya'ni asorati sifatida meningit, pnevmoniya, o'pka yetishmovchilik holatlari natijasida yosh go'dak farzandlar olamdan o'tish holatlari yuzaga keldi. Bolalarga juda og'irlik qiladi bu siz sanagan kasalliklar. Da, qizamiq to'g'ri aytasiz, qizamiq ham pnevmoniyaga tez olib keladi. Agar vaqtida chora tadbirlarini ko'rilmasa. Uyda davolamoqchi bo'layotganlar katta xato qilyapti demak, to'g'rimi? Albatta. Chichakni ham ayting, hozir yuqorida aytdingiz-ku, muvozanatsizlik olib keladi bu. Chichak ko'rinishidan oddiy yengil kasallik deb o'ylashadi. Lekin ayrim holatlari bor, bizaga uchrab turadi. Endi tez-tez bo'lmasa ham, lekin 100 dan bir holatlarda kuzatilib turishi mumkin cerebellit, ya'ni muvozanatni buzilishi. Bu kichkina miyachani yallig'lanish jarayoni hisoblanadi. Katta yarim shar bo'ladi, miyacha bo'ladi. Shu miyachani yallig'lanishi cerebellit kasalligiga olib keladi. Buni nevropatologlarimiz ham juda yaxshi biladi. Undan tashqari pnevmoniya, o'choqli pnevmoniyalar yuzaga keladi. Suchacha xuddi mana teriga toshgan vizikulyoz toshmalar bor-ku, pufeli toshmalarimiz. O'pkada ham xuddi shunaqa toshmalar yuzaga keladi. Natijada o'tkir o'pka yetishmovchiliklariga olib keladi. Muvozanatsizlik bu, ya'ni yurganda muvozanat saqlolmaydi, shunday? Ruhiy kasallik ham deyish mumkinmi? Nevropatologlar yaxshi biladi deganingiz uchun. Yo'q, ruhiy u psixologlar. Demak, miyasida o'sha muammolar nevropatologlar bu shu nerv, miya tushunarli. Sohasida. Tushunarli. Va hozir bizda yana bir lavha bor. Unda esa xorij tajribalari, ya'ni virusli kasalliklarni yengishda, ularni oldini olishda xorij tajribalari haqida so'z boradi. Virusli kasalliklar avj olib ketmasligi uchun emlash jarayoni juda muhim, jarayoni juda muhim hisoblanadi. Bunga alohida e'tibor beradigan dunyodagi top 3 davlat quyidagilar. Birinchisi Germaniya. Germaniya o'zining milliy emlash dasturlari bilan mashhur bo'lib, aholining ko'pchiligini qamrab oladi. Har bir bola tug'ilgandan keyin emlash jadvali tuziladi va ular uchun majburiy emlashlar belgilanadi. Germaniyada emlash bepul yoki juda arzon narxlarda taqdim etiladi. Vaksinalar uchun maxsus klinikalar va shifoxonalar mavjud. Ikkinchisi Amerika Qo'shma Shtatlari. Har bir shtatda milliy va mintaqaviy emlash kampaniyalari o'tkaziladi. AQShda emlashlar nafaqat bolalar uchun, balki kattalar uchun ham tavsiya qilinadi. AQShda emlashlar qat'iy nazorat ostida o'tkaziladi. Vaksinalarning xavfsizligi va samaradorligi doimiy ravishda kuzatib boriladi. Uchinchisi Yaponiya. Yaponiya emlash jarayonida innovatsion yondashuvlarni qo'llaydi. Ular genetik modifikatsiyalangan vaksinalarni sinovdan o'tkazish va qo'llash bo'yicha yetakchilardan biri hisoblanadi. Har bir bola uchun maxsus emlash jadvali tuziladi va bu jarayon davlat tomonidan qattiq nazorat qilinadi. Yaponiya sog'liqni saqlash tizimi yuqori darajada rivojlangan bo'lib, emlash bepul yoki arzon narxlarda taqdim etiladi. Aholini ibordor qilish va ularga yordam berish davlatning ustuvor vazifasi hisoblanadi. Nafosat, mayli desangiz bir botdan bir savolni o'qib eshittirsam, ayni bir mazmundagi bir nechta savollar kelgan, shuning uchun Rustam aka ushbu savollarni taqdim etamiz. Nega bolalarga gepatit B ga vaksina tekinga berilmaydi? Poliklinikamizda 350 mingga kelibdi, qildiringlar deyapti shifokorimiz. Degan savol kelgandi. Hozir undan bir yana bir kishi keldi. 3 yoshli farzandim bog'chaga boradi. Tarbiyachi sariqqa emlash zarur deyapti. Sharoitim yo'qligi sabab ola olmayapman. Mana shunday mazmundagi savollar ko'p, aytmoqchimanki, balki aholining ma'lum qatlamlariga mana shu dorilarni ham, mana shu vaksinalarni ham balki narxini arzonroq yoki ko'proq bepul tarqatish imkoniyatini qilinar yoki mana shunday takliflar berilar yoki takliflar berilganmi degan savol sizga. Bu savolda oldinroq ukamiz ham ko'tardilar, ya'ni hududiy poliklinika muassasalarimizda shunday sharoiti og'ir yoki imkoniyati yo'q kamroq bo'lgan oilalar ro'yxati shakllantiriladi. Bu ikkita vazirlikni qo'shma chora-tadbirlar rejasida ham ko'rsatilgan. Va shu rejaga binoan biz buni ro'yxatni shakllantirib, demak, tuman, shahar, tuman hokimliklariga taqdim qilamiz. Yoki viloyat hokimligiga taqdim qilinadiki, ular demak, ma'lum mablag' ajratib, shu mablag'lar hisobidan siz aytgan shu
gepatit virusi gepatit A'ya qarshi vaksinani sotib olib, keyingina emlash amalga oshirilish imkoniyati mavjud. Faqat shu yo'l bilan. Ikkinchi yo'li esa men oddiy misol bilan tushuntirib beray. To'g'ri aytilyapti bu yerda, ya'ni maktab yoki maktabgacha tarbiya tashkilotiga farzandini borayotganligi bo'lsa, aynan uyushgan jamoaga birinchi marta qadam qo'yayotgan farzand hisoblanadi. Ya'ni 30 ta 25 ta bitta guruhda shakllanadigan bo'lsa, 25 ta har xil sharoitdagi har xil bolalarni bir joyga jamlanishi deb qarasak bo'ladi. Va buni shu bittasi kasal bo'ladigan bo'lsa, qolgan 24 tasi ham ushbu kasallikka chalinish xavfi yuzaga keladi. Shuni oldin olish maqsadidangina bu targ'ibot tarzida olib borilyapti va boyaga aytib o'tganimizdek, bu milliy emlash kalendariga kirmagan. Shu sababli ma'lum miqdordagi ota-onalarimiz o'z hisobidan amalga oshiradi. Boyaga aytib o'tgan sharoiti og'irroq oilalarga esa hududiy poliklinikalar tomonidan ro'yxat shakllanib, keyingina yordam beriladi. Bitta savolim bor. Bitta. Bitta murojaat qilib olsam, agar ruxsat bersangiz. Mayli, mayli. Mana shu kabi mazmundagi savollarni yo'llayotgan yurtdoshlarimiz bu yerda bir emas, ikki marotaba mana shunday javob oldik. Ya'ni sizda virusli gepatitning aynan B turiga qarshi emlash uchun sharoitingiz. A turi. Shuni qo'shimcha. A turiga qarshi emlashda agar sharoitingiz bo'lmaydigan bo'lsa, hududiy poliklinikaga chiqib vaziyatni tushuntirasiz va sizga mana shu holatda sharoitingizni o'rganib chiqqan holatda ushbu emlashni tekinga amalga oshirishlari mumkin. Agar amalga oshirilmasa, bizga o'sha manzilingiz bilan hududiy poliklinikangiz bilan bir tegishli bir ma'lumotlarni yozib yuborsangiz, biz jonli efirda yana bir bora bu bo'yicha murojaat qilishga tayyormiz. Qo'shimcha qilsam bo'ladimi? Savolim shunday edi, hozir qisqa javob bersangiz faqat, bolalarni emas, biz tengi kattalarni ham emlash mumkinmi gepatit B ga, C ga qarshi? O'zimizni hisobimizda albatta. Demak, virusli gepatitlarda ikkita turiga emlash bor. Gepatit A-ga va gepatit B-ga. Gepatit B kattalarda ham emlash amalga oshirish mumkin. Uni o'sha o'zini tartibi bor. Shu tartibga binoan 2 marta shu gepatit B vaksinasini olish kerak. Ishlab chiqaruvchisiga qarab bunda ham. 3 marta oladigani ham bor, 2 marta oladigani ham bor. Demak, olsak bo'ladi. Tushunarli va to'ldirmoqchi edingiz. Savolda aytib o'tdingiz, aynan gepatit B vaksinasi to'g'risida gap ketdi. Emlash kalendariga asosan gepatit B virusiga qarshi emlashlari u kiritilgan. Ya'ni kim o'sha farzand tug'ilgandan keyin bepul tarzda o'sha tug'ilgan jarayonda emlanadi gepatit B ga. Va aytishimiz mumkin, ushbu kasallikning tarqalib ketmasligi uchun bevosita qon bilan ishlaydigan tibbiyot xodimlarini ham bugungi kunga qadar o'sha epidemiologik ko'rsatma asosida bepul emlashlar olib boriladi. Gepatit A faqat tug'ilganida demoqchisizda? Tug'ilganida aytdilar va o'sha bosqichma bosqich birinchi gepatit B ga emlanish o'sha bolani tug'ilgan kunida emlanadi gepatit B ga. Bu emlash kalendariga kiritilgan. Rahmat. Bizda hozir yana bir savol bor. Bu savolni sun'iy intellekt taqdim etadi. Gepatit C'ning aniq statistikasi yo'q jiddiy xastaliklardan biri hisoblanadi. Uni stomatologda yuqtirib olish mumkin. 20 yil davomida hech qanday asoratsiz xastalikni boshdan kechirish va faqat 40 yoshlarga kelganda kutilmaganda sirroz haqida xabar topish mumkin. Bu narsani oldinroq aniqlashning iloji bormi? Gepatit C'ni deyaptilar, oldinroq aniqlasa bo'ladi, deyapti. Hali ko'rsatuv boshida gapirib o'tganimizda gepatit C kechish bo'yicha 542 buyruqda hammasi yoritib ko'rsatib etilgan. Gepatit C bo'lishi mumkin o'tkir kechuvi tez namoyon bo'ladi. Yo bo'lmasa yashirin tarzda kechishi surunkali kechishi va sog'lom tashuvchilar bo'lishi mumkin. Ular hech qanaqa kasalliklar o'tkazmaydi, lekin qonida virusli gepatitlarni tashib yuruvchi hisoblanadi. Endi surunkali shaklda kechuvchilar ko'pincha ahamiyat bermaydi, sog'lig'iga e'tibor berilmaydi. O'zi tavsiya etiladi bir yilda bir marta tibbiy ko'rikdan o'tishi. Sog'lig'iga ahamiyat bermasdan, tibbiy ko'riklardan o'tmasdan, ayrim holatlarda eshitib qolganmiz aholining ichida, hozir doktorga borsam, minta kasallik top beradi deydi-da, bormaydi, qo'rqadi, o'zida ko'p kasallik top beradi, lekin u sog'lig'ini o'ylab topadi. Biror bir laborator tahlillarga asoslangan holatda unga tashxisini qo'yib beradi. O'shaning uchun sog'lig'iga be'tibor bo'lish kerak emas.
shunaqa bee'tibor bo'lgan fuqarolarimizda albatta jigar sirroziga olib keladi, keyin jigar karsinomasi, ya'ni onkologik kasalliklarga yuziga kelib chiqadi. Tushunarli va bugungi efirimizni tomosha qilgan yurtdoshlarimiz albatta o'zlarining sog'liqlariga bee'tibor bo'lishmaydi endi degan umiddamiz. Biz davlat va jamiyat manfaatlariga xizmat qiluvchi har qanday fikr egalariga jonli efirda mana shunday minbar berishga doimo tayyormiz. Biz bilan birga bo'lganingiz uchun rahmat, xayr omon bo'ling.